Bir bahor bo'lgandi beqaror edi, dilga ishq qo'ngandi beg'ubor edi. Bir go'zal kulgandi betakror edi, bu olis 18 yoshimda edi. Voy! Bu olis 18 yoshimda edi. Jigdazor poyoni hech ko'rinmasdi, tonggacha kezardik ayrinmasdi. Bizlarga baxt tilab qushlar tinmasdi, bu olis 18 yoshimda edi. Bu olis 18 yoshimda edi. Ko'ylagi oq edi, beg'ubor edi, meni maftun etgan bir ifor edi. 17 yosh qizning hidi bor edi, bu olis 18 yoshimda edi. Bu olis 18 yoshimda edi. Jigdazor poyoni hech ko'rinmasdi, tonggacha kezardik ayrinmasdi. Bizlarga baxt tilab qushlar tinmasdi,